الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. Jabrol alayhissalom Hadicha onamizga Alloh haqq azza va jallaning salomini yetkazishlik bilan u zotga va'da qilingan jannatdagi qasrlarni ham xabarini aytgan ekanlar. Hadicha onamiz mana shunga loyiq bo'lib hayot kechirdilar. Biror marta uyda qiyinchilik bo'lganda Rasulimiz alayhissalotu vasallamga oshkor qilmadilar. Hattoki bilasizmi, shunday qiyinchiliklarni boshdan o'tkazdilarki, qizlari Ruqayya onamizni Hazrati Usmon radhiyallohu anhuga turmushga bergandilar. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu bilan Ruqayya onamiz birgalikda yashab, islomning qiyinchiligi, zahmati, musulmonlarga berilayotgan azobdan Habashistonga ketishga majbur bo'lgan edilar. Mana shunda qizlarini o'sha joyga yuborishlikka ham Hadicha onamiz rozi bo'lganlar. Qaysi ona qizini uzoq-uzoqlarga ketishini xohlaydi? O'zga yurtlarda sarson-sarkardon bo'lishligini qabul qila oladi. Lekin Hadicha onamiz qabul qildilar. Qizlarini yupatdilar. Sog'inganlarda Allohga nola qilib duo qilardilar va mana shu hammasi din-diyonat uchun ekanligidan, buni orqasidan Allohdan katta savob umidida faqatgina sabr qilib turardilar. Bu qizlari u yoqqa ketganidan keyin bundan ham qiyin kunlar boshiga tusha boshladi. Quraysh kofirlari shu qadar zulmini kuchaytirdilarki, o'zaro til biriktirib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni hatto qatl qilishgacha harakat qilib ko'rdilar. Bu niyatlari amalga oshmaganlardan keyin ular hammalari bir bo'lishib mana shu Bani Hoshim va Bani Muttolib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qavmi qarindoshlari bilan savdo sotiq qilmaslikka, ular bilan quda andachilik qilmaslikka, ularga hech narsa sotmaslikka qasd qildilar. Hatto bu qarorlari yanada kuchaysin deb buni qog'ozga yozib Ka'batulloh ichiga ilib ham qo'ydilar. Og'ir kunlar boshlandi azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga ergashgan musulmon va muslimalar, sahobayu sahobiyalar och qoldilar. Shu qadar qiyinchilik bo'ldi. Birorta bir narsa sotib olamiz desa, ularga hech kim sotmasdi. Yeydigan narsasi yo'q edilar. Hatto go'daklar qorni ochligidan yig'laganda Makka titrar edi. Hadicha onamiz esa bor narsasini mana shu zaif va zaofolarga taqdim qilardilar. Ular yesin, ular o'zlarini ushasin deyardi. Shu darajada bo'ldiki, daraxtlarni ildiz va barglarini yedilar. Mana shunaqa qiyinchiliklarda ham Hadicha onamiz sabr bardosh bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamni himoya qilib turdilar. Qamal tugadi. Allohning madadi bilan bu narsadan qutuldi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oilasiga og'ir sinov bo'ldi. Bu Rasulimizni himoya qilib turgan, har qanaqa qiyinchilikda ham qalqon bo'lib turgan amaklari Abu Tolib olamdan o'tib qoldi. Hadicha onamiz aytadilar, juda ham orzu qilgan ekanlar Abu Tolib amakilarini iymon ila ketishliklarini, mu'min bo'lishliklarini. Chunki mana shu amakilardan o'zlarini jufti haloliga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga juda ko'p yaxshiliklarni ko'rgan Hadicha onamiz Abu Tolibni mana shunday iymonda sahoba bo'lib ketishligini orzu qilgan ekanlar. Lekin hidoyat Allohdan ekan. Har qancha mehr ko'rsatsalar ham, har qancha Rasulimiz alayhisolatu vasallamni sevib erkalatsalar ham, Abu Tolib iymonga kelmasdan o'tdi. Nima qilamiz endi azizlar? Hidoyat Allohdan ekan-da. Bunga hech kimda chora yo'q. Hadicha onamiz juda ham mahzun bo'lib qoldilar. Chunki jufti halollari mahzun edi. Hadicha onamizni kulishlari Rasulimiz alayhisolatu vasallamning kulishlariga bog'langan edi. Rasulimiz alayhissalom kulsa kulardilar, xursand bo'lsa xursand bo'lardilar, qayg'uga botsa qayg'uga botardilar. Mana shunday ayol edilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam amakilardan ajralib qolganligida qayg'uga botganini ko'rgan Hadicha onamiz bundan-da chuqur qayg'uga botdilar. Yupatishga harakat qildilar, lekin o'zlari betob edilar. Chunki qamal Hadicha onamizga qattiq ta'sir qilgan edi. Yoshlari katta bo'lib qolgan, 65 yoshga kirgan, payg'ambarlik boshlanganiga 10 yil to'lgan paytlar edi. Hadicha onamiz o'sha paytda kasal edilar. Ba'zi tarixchilar 3 kun, ba'zilar 2 oy deganlari ham bor ekan. Abu Tolib o'limidan keyin Hadicha onamiz 3 kungina yashagan ekanlar. Hadicha onamiz kasal bo'lib yotib qoldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oldiga kirdilar. Hadicha onamiz betob bo'lib yotibdilar. Lekin orzulari Alloh va'da qilgan jannatdagi qasr. Orzulari turmush o'rtog'i bo'lgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan bir kuni yana jannatda bo'lishliklari. Shuning uchun Hadicha onamizni bu dunyodan ketishliklari o'zlari uchun qiyinchilik emas edi. Lekin yonlarida qayg'uga botgan turmush o'rtog'lari, ayniqsa o'zidan bir ozgina uzoqroqda o'tirib, ko'zlariga duv-duv yosh olayotgan Fatima qizlarini ko'rib yuraklari esildi. Bir qizlari musofirlikda, un bilan ko'risha olmayapti.
ikkinchi yosh qolayotgan qizini yig'lab turganini ko'rgan Hadicha onamiz Fatima onamizni qizlarining yoniga chaqirdilar. Bag'riga bosdilar, ko'zlardan oqayotgan yoshlarini qo'llari bilan artdilar. Uni tinchlantirdilar. So'ng payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oldilariga keldilar va Hadicha onamizni qo'llariga ushlab turgan bir holatlarida Hadicha onamiz mamnuniyat bilan butun umr xizmat qilgan, 25 yil chorak asr jonini, hayotini baxshida qilgan va alal oqibat ayollarni jannatdagi sayyidasi nomini olishiga birinchi muslima, birinchi mu'mina, birinchi sahobiya bo'lishlikka va Allohning salomini qabul qilishlik darajadagi baxtga musharraf qilishga sababchi bo'lgan jufti haloli, suyukli yori, umr yo'ldoshi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qo'llarida jon berdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam 50 yoshga kirgan edilar. 65 yoshda Hadicha onamiz olamdan o'tdilar. Bu xabar butun Makkaga tarqadi. Butun xalq qayg'uga botdi. Biror bir inson Hadicha onamiz haqida yomon fikr ayta olmadi. Chunki kambag'alparvar, yetimparvar, muhsina va saxovat pesha bo'lgan bu ayol butun Makka xalqini, ayniqsa musulmonlarni qalbida Ummul mu'minin, mu'minlar onasi degan nomda olishlikka musharraf bo'lgan edi. Mu'minlar onasi degan nomga loyiq bo'lgan bu ayoldan ayrilishlik hamma musulmonlar uchun og'ir imtihon edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Hadicha onamiz olamdan o'tgandan keyin o'zlari birga ko'tarib olib chiqdilar va Makka mukarramaning yuqorisidagi Hajun degan qabristonga borib lahatga tushib o'zlari qo'ydilar. Haqlariga duolar qildilar. Dunyodagi eng ulug' juftlik, biz uchun namuna bo'lgan oila, Hadicha onamizning oilasi shun bilan itmomiga yetdi. Lekin muhabbat Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qalbida abadiy qoldi. Bu zot hech qachon Hadicha onamizni unutmadilar. Olamdan o'tib ketganlardan keyin ham unutmadilar. Hatto shu qadar yaxshi ko'rganliklaridan qachon qo'y so'ysalar, qachon ehson qilsalar, Hadicha onamizni qarindoshlariga va dugonalariga nasiba yuborib turardilar. Agar Hadicha onamiz singillari xolani ovozini eshitsa, o'rindan turib ketar, Hadichaning ovozini eshitgandek bo'ldim deyardilar. Hadicha onamizga mana shu muhabbat va sadoqatini doimo izhor qilib o'tdilar. Hozir hojiga borayotgan hoji opalarimiz, hoji onalarimiz agar yo'llari tushib Hajun qabristoniga borsalar, u yerda juda ham ko'p qabrlarni ko'radilar. U yer sahro azizlar, hech narsa o'smaydigan qabriston, lekin birgina qabr bor. Birgina qabrini tepasida daraxt o'sib turadi, soya qilib turadi. Mana shu Hadicha onamizning qabrlari. Hech qayerda o'smayotgan daraxtni Alloh shu yerga o'stirib o'zini butun hayotini Rasuli jufti haloliga baxshida qilgan bu ayol uchun salovat aytib turib, soya qilib turadigan bir daraxtni o'stirib qo'ygan Robbimizga hamdlar bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makkani fath qilib kelganlarida butun odamlar, sahobalar Ka'batulloh bizga o'tdi deb xursand bo'ldilar va bir-birlariga qarab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bugun qayerda uxlarkinlar degan savolni berdilar. Shunda Rasulimiz alayhisolam ularga qarab, "Meni bugun qayerda tunashimni o'ylayapsizlarmi?" dedilar. "Ore ya Rasululloh, qayerda yotadilar?" dedi. "Menga Hajun qabristonida yotgan jufti halolim Hadichamning qabri yoniga bir chayla quringlar. Men bugun mana shu chaylada tunayman," dedilar. Oradan yillar o'tsa ham qalbidan muhabbatini ketkizmagan Hadicha onamiz Jannat ayollarining sayyidasi, siz opa singillarimizga hayot namunasi, oila muallimasi edilar. Hadicha onamizdan o'rnak olib, jufti haloliga, oilasiga mehr oqibat ko'rsatgan, taqvo, ibodatda sobit bo'lgan barcha onalarimiz, barcha opa singillarimizni jannatda biz bugun zikr qilgan Hadicha onamiz bilan birga bo'lishlarini Alloh nasib qilsin.